Unday bo'lsa mana, videorolikni ham boshlaymiz. Ushbu qo'chqonlarimiz 100% lik hisorlar mana, apti ham aytib turibdi o'zi. Surxondaryodan kelgan ekan. Bu qo'chqonlarimiz mana 2 yasharli ekan. Qo'chqor boqish bo'yicha mana oziqalardan ham ko'pchilik qiziqardi. Bu yerda mana arpa, ko'rxa, kepay aralashmasi. Qo'chqor boqishda eng arzon usuli shu ekan. Arpa, sho'rxa, kepa. Shundan 2 mahal yer ekan xolos, boshqa hech narsa emas ekan. Somon, poyama hech narsa emas ekan boshqa? Somon yemaydi, faqat bedagi. Ha, 3-chi mahaliga beda pirs olasizlar. Mana. Qo'chqonlar, ana shu udar bo'lar ekan mana. Surxondaryo hisorlari 2 yasharli ekan, narxlari 4 million kami bor ekan. Aka, ularni kelishtirib berasizlarmi? Kelishtirib beramiz. 3600, 3700 dan berdi. O'shanga qadar beramiz, kelishdi. Mana 300 ming, 400 ming o'tib berishavar ekan bu qo'chqonlarni. Qo'chqor boqishda mana ko'pchilik qana qilib boqsa arzonroq bo'ladi deb o'yladi, ham effektivniroq bo'ladi deb so'raydi. Men o'zim ham qiziqardim, mana hozir bilib oldim. Eng zo'ri shu ekan, kepay bilan sho'rxani aralashtirib berish. Keyingi navbatda mana bu yerda ham qo'chqonlarimiz bor ekan. Ular qayerdan endi qo'chqonlar? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan keltirilgan. Mana mening qo'chqonim necha yoshmi? 4 yosh. Bunisi 4 yosh bo'lyapti, ya'ni. Bunga qancha so'rayapsiz mana senga? 3,5 million. 3,5 million. Narigingachi? Buni 4,5 million. U xisora toza. Toza. Bunga 4,5 million baho aytilyapti, ya'ni. Naya Qashqadaryodan qo'chqor olib kelib bering deganlar telefon nomer qo'yamiz maka. Ayting nomeringizni. 93. Ay 93li 644 69 69 36 93li 644 69 36. Aka bog'lansanglar mana shunaqangi zo'r qo'chqorlarni olib kelib berarkan. Xisorlar otasi bor ikkita. Bu xisorlar otasi nech pul bu? 10 millionni baho aytamiz. 10 milliondan baho aytasizlar bularga. Ashni yaqinroqdan olaman endi ichkari kir, ruxsat bersalaring. Ha, birinchidan olingan nariyoqda turganlar shuni bolalar ekan. Ular Surxondaryodan keldilar-ku. Surxondaryodan. 7,5 million qo'shib berganlar yo'q. Buni sherik ham bor ekan-a, bad ikkalasiga 15 million qilinyapti ekan. Mana sherik. Otasini olib qo'ying, otasini. Jupini 15 millionga bermayapti. Lekin mana yonida turgan 4 millionli qo'chqonlar mana qanday bo'lib qolgan ko'ryapsizlar mana. Jivoyvesiga 300 kilodan 250 kilodan 300 kilo kelgan. Jivoyvesiga 150 kilodan 300 kilo qilaveradi. Keyingi navbatda mana qo'chqonlar qo'rasiga o'tyapmiz. 2 yoshli, 1 yoshli aralash ekan. Bitta qo'zlar ham bor ekan. Nech bilan so'rayapsiz aka bularga? Ularni 3 milliondan qilyapti aytar. Nech pul so'rayapti bozor bularga? 28 dan so'rayapti. 28 dan so'rayapti. Mavlar 28 gacha qimmat emas. Aka, mashinalarda o'tib berasizmi ikkinchi pasida? Ha, o'tib beramiz. Ikkinchi pasida ishlatiladi bularga. Lekin 2 millionga bermaydi deb aytdi bozorda. Bugun arzon bozor. Shanba kuningi bozor haqiqiy arzon bozor bo'ladi. Agar qo'yamoqchi bo'lsangiz, shanba kuni chiqinglar. Qashqadaryodan qatdan kelganmi qo'ylar? Qashqadaryodan. Ha. Faqat bugun sotiladi bu qo'ylar. Qashqadaryodan olib kelganlar. 10 million turibdi. Aka, telefon nomerini qo'yasizmi? Qo'yamiz. Ayting. 93 li 248 0192. Zakaz qilsa, masalan, uyiga 10 tonakda qo'chqor olib kelib yuborasiz. Obara. Akalar, mana shunaqangi yalovda yurgan sog'lom qo'chqonlardan so'raganlarga, mana aka bog'lansalaring, olib kelib yuborgan. Mana shunaqangi o'xshagan endi yemlaydigan kichkina qo'zilar bor ekan. Ashlar 13 14 dan bitadimi aka? Ha, shunday. Aka, letta ham mashin 1,5 ga ham bermaydi. Mana bugun faqat oldodanlar keladi yerga, qo'chqor olishadi o'zlariga. Bu qo'ylar bugun tugab ketadi hammasi. Bu yerda ertadan
Bo'lacha narxlarda sotiladi bular. Keyingi navbatda to'g'li savollar qo'ylarimiz ekan, qo'zilar mana orzoroq qo'ylardan so'raganlar uchun mana orzoroq qo'ylardan ham bor. Aka nech puldan so'rayapsiz bularga? 16 dan kam. 1 million 600 dan kam bor. Zot qanaqa biladi? Sog'li. Haqiqiy toza hisoblar. Mana ular hammi? Bu qo'chqorcha. Bu qo'chqorcha ekan, shuning uchun bo'lacha turibdi-kan. Bular bahorga chiqib qochadimi? Keyingi yilga o'tib qochar ekan u. Optimiga 12 dan bitanim bular. Bo'ldi mana. Qatlangi ham qo'chqorlar, sovliqlar. Ha? Bular yazavondan keltirilgan ekan. Optimiga 12 dan bitaveradi deyapti ekanmiz. Shunaqangi mana orzoqroq so'li qo'ylardan so'raganlarga telefon nomer qo'yamiz. Ayting aka nomeringizni. 90li 163 92 92. Qo'y purishlarda ko'proq shunaqa stress nomerlar bo'ladi. Mol purishlarda ham yo'q bunaq nomerlar. Keyingi navbatda Qirg'izistonda haqiqiy mana qo'chqorchalar degan boqish uchun tayyor qilib mana jullarni olib chiroyli qilib qo'ygan ekan. Olib borib yemlasangiz bo'ldi. Hammasi qo'zi qo'chqor aka bular. 2 yoshga o'tgani yo'q-a? Bari qo'zi qo'chqorlar ekan. Nech pullar so'rayapsiz bu tomondagilarga? 2.5 dan baho aytasiz ekan. Aka nech pul qilishadi bularni? Endi baho. Xudo xolasa endi suvda bo'ladi. Mana endi olib kelib, endi baylab bo'lishdi mana. 2 ni pastda bitanim bularni. Optimiga 2 ni pastda bitavergan bular. Shunaqangi Qirg'iz qo'chqorlaridan boqaman deganlarga aka telefon nomer qo'yamiz, olib kelaverasiz. Ayting. 99li. 99li. 532 9902 Aka bog'lansalaring shunaqangi Qirg'iz qo'chqorlaridan qilib beraverar ekan mana. Shular mana 2 ni pastda bitaveradi optimiga deyapti. Yaxshi narx qo'yapti ularga. Keyingi navbatda mana toza hisori hamda Edilbay sovli qo'ylar bor ekan bo'g'ozlar. Aka bular yosh qanaqa bo'lyapti? 3 yashar 4 yashar. Mana bulari 2 yoshga to'lgan ekan. Aka nech puldan so'rayapsiz bularga? 2 milliondan. 2 milliondan o kichkinalari 1.5 milliondan kami bor ekan. Keyingi navbatda mana qo'shqonlarimiz bor ekan. Ozroq qo'shqonlar ekan lekin bular 1.5 dan kami bor deyapti bular. Ash kattalarni 13 dan beraverar ekan lekin. Aka bu kichkinalar birni pastda bitadimi? Yo'q, 11 dan bo'lsin. Mana shular 1 million 100 dan beraverar ekan mana. Keyingi navbatda mana suvda bo'lyapti turdi, suvdani mana to'xtatib sizlarga sotilgan narxni aytib berish harakat qilamiz. Mana mash qo'y 2 million 300 ga ketdi hozir. Tak arzon ketdi. Keyingi navbatda mana zomonning qo'chqorlaridan ekan mana. Bular dumbalari ham bo'laycha bular ekan. Orada qo'zilari, ikki tishlari, har xillari bor ekan. Mana shunaqangi kattalarini, ikki tishlarini 4 million kami bor deyapti. Mana bu yerda ham bitta yurdi mana bunaqasi. Bular zomondan keltirilgan ekan, faqat bugun shunaqangi narx bo'ladi. Birinchi ko'rsatganim ham 4 million kami bor degandi, hozir 3 million 100 dan sotildi, 8 ta edi.